Shu kunlarda respublika ixtisoslashtirilgan xirurgiya ilmiy amaliy tibbiyot markazining malakali mutaxassislari Farg'ona viloyatida bo'lib, mahalliy shifokorlar bilan murakkab jarrohlik amaliyotlarini o'tkazishmoqda. Ayni jarayonlardan hamkasbim reportaji. Viloyat ko'p tarmoqli tibbiyot markazida boshlangan murakkab operatsiyalar bugunga kelib, Qo'qon shahar shoshilinch tibbiy yordam shifoxonasida davom ettirilmoqda. To'raqo'rg'on tumanida istiqomat qiluvchi Adhamjon Vahobovga shifokorlar tomonidan surunkali buyrak yetishmovchiligi tashxisi qo'yilgan. Bemorni sog'lom hayotga qaytarishning yagona chorasi buyrak transplantatsiyasi. U poytaxtga borib, hatto uzoq navbat kutib, murakkab operatsiya orqali sog'ayishni niyat qilgandi, ammo bunga hojat qolmadi. Toshkentdagi xirurgiya markazi mohir jarrohlarining o'zi vodiyga kelib, transplantatsiya amaliyotini o'tkazmoqda. Bemor esa jondan aziz jigari, mehribon singlisi Miyassar Vohidova bir buyragini beryapti. Biz shu akamlari kasal bo'lganlarida oktyabr oxirida bildik. Respublika xirurgiya markaziga murojaat qildik. Ayda bizni ko'rishdi. Buyrak almashtirish zarur ekanligini aytishdi. Keyin dokumentlar qildik, to'g'riladik. Bir-birimizga to'g'ri tushdi ham analizlarimiz. Keyin bizni Qo'qonda bo'ladi deb operatsiyaga jo'natib yuborishdi. Sharoitlar zo'r. Bunaqa bo'ladi deb hech o'ylamagandik. Hammasi yaxshi, hozircha xudo xohlasa operatsiya tayyorgarligini ko'ryapmiz. Barcha tekshiruvlar tayyorgarlikdan o'tib bo'lindi. Nihoyat bemor va donor jarrohlik stoliga yotqizildi. Maxsus tibbiy moslamalar ulanib, kamida 6 soat davom etadigan jarayonga kirishildi. Mazkur jarrohlik amaliyoti Respublika ixtisoslashtirilgan xirurgiya ilmiy amaliy tibbiyot markazi mutaxassislari tomonidan mahalliy shifokorlar bilan hamkorlikda o'tkazilmoqda. Hozir butun viloyatlarda Germaniyadan olib kelingan angiografik apparatlar bilan ta'minlandi. Buyrak ko'chirib o'tkazish to'g'risida hech qancha vaqt bo'lgan yo'q buni boshlanganiga. 2017 yil oxirida davlatimiz qonun chiqargan shu transplantologiya amaliyotini O'zbekistonda rivojlantirish to'g'risida. O'zimiz guruhim bilan 1400ga yaqin operatsiya qilyapmiz hozir butun respublikamizda. Bular ham meditsinamizni rivojlanish uchun juda katta turtki. Bemor va donorning dadasi Obidjon Ikromov kelini bilan birga kelgan. Hozir kutish joyida. Kayfiyati yaxshi, xotirjam. Qo'yilgan tashxis bizni dastlab esankiratib qo'ydi. Hozir esa barcha qiyinchiliklar o'tib ketgan. O'g'lim qizimni xavfsiz qo'llarda ekanligiga ishonchim komil. Bepul ekanligi va barcha xarajatlarni davlat tomonidan qoplanishini esa hatto tasavvur ham qilmaganmiz deydi. Buyrak ko'chirish jarrohlik amaliyoti xorijda katta mablag' sarflanarkan, shuncha mablag' bizda bo'lmagan. Chunki bizga hozir tuman prezidentimizning yordamida mana shunday sharoitlar yaratilib, o'zimizda, mana shu O'zbekistonda hamma narsalar bepul, hamma sharoitlar yaxshi, ko'ngildagidek. Mahalliy tibbiyot xodimlari bu Qo'qon shahar shoshilinch tibbiy yordam shifoxonasida amalga oshirilgan buyrak ko'chirib o'tkazish bilan bog'liq 3-chi jarrohlik amaliyoti ekanligini aytishmoqda. Bunday murakkab amaliyotlar asta-sekin hududlarda ham o'zlashtirilyapti va odatiy jarayonga aylanib bormoqda. Nihoyat murakkab jarrohlik amaliyoti muvaffaqiyatli nihoyasiga yetdi. Bemor va donorning umumiy holati yaxshi.